Yo bola, hammaga salom. Bugun sizlar bilan men Pixeljon. Bugungi videoda biza Minecraft uchun Microsoft account ochishni o'rganamiz. Birinchi bo'lib Google ga kirib olamiz. Hop, Google ga kirganimizdan so'ng qidirish joyiga microsoft.com deb yozamiz. Hozir mana shu yerdan silka chiqadi. Hop, mana kirdik va men bu yerda oldin ochganman. Shuning uchun hozir chiqib ochishni o'rgataman hozir. Mana hop, hozir mana shu yerda mana shu yerda Create One deb turgan joy bor, o'shaning ustiga bosamiz. Hop, yangi akkaunt ochish. Bu yerda Create an account degan joy bor, shuni bosamiz. Bu yangi Microsoft account ochish uchun kerak. Bu yerga emailni kirgizamiz. Hop, mana keyin bu yerda kod keladi. Kodni Gmail ga kirib ko'rib olamiz. Mana shu joyda hozir keladi. Hozirgi kiritgan akkauntimiz ichida bo'lishi kerak. O'shanga keladi kod. Hop, mana keldi. 919 341. Hop, 919 341. Mana endi bu yerda Gmail ga kiritgan sanalarni kiritamiz. Fevral kuniga o'zi Gmail ga kirgizgan kun, yil va oyingizni kirgizasizlar. 2000. Endi bosamiz. Bu yerga любой nom yozishingiz kerak. Masalan, Haydar. Hamroh mana ketdi. Mana shu joy eng kerakli joyi. Bu yerda internet qotmasligi kerak. Iloji boricha internet yaxshi joyda o'tirish kerak. Xo'p, bu yerda biz sizni odam yoki robot ekanligingizni aniqlaydi. Bu yerda press at hold degan tugma bor, o'shani bosib turamiz. Internet qotmasligi kerak bu yerda. Xo'p, ana endi tekshiryapti. Xo'p, mana bizni odam ekanligimizni tasdiqladik. Hozir ochadi. Hop, menda internet birozgina qotyapti. Shuning uchun ochilishi qiyin bo'lyapti. Sabr qilish kerak, sabr. Hop, mana Gmail account ochildi. Bu endi Microsoft account bo'ldi. Endi siz bu account bilan Minecraftda xohlagan serveringizga kirib o'ynashingiz mumkin. Keyingi chiqqan versiyalarga account kerak edi.
Bu endi sizni akkauntingiz. Endi buda siz xohlagancha Minecraft o'ynashingiz mumkin. Shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like va obuna bo'ling. Agar bu videodan 100 ta like kelsa, Minecraftga qanday Microsoft account qo'shishni o'rgataman.